Mana mavsumning ikkinchi kuniga ham start beryapmiz. Bugungi mezbonimiz esa Dilafruz xon. Kecha garchi ishtirok eta olmagan bo'lsa-da, bugun o'zining mazali taomlari bilan mehmonlarni ko'nglini olishga harakat qiladi. Hozirda talabalik davrini tugatishga shaylanayotgan bu ishtirokchimiz kelajak maqsadlarini chet tillarini o'rganish bilan bog'lamoqda. Dilafruz xonga yaxshigina til mutaxassisi bo'lishlariga tilakdoshmiz va qatnashchimizga omad tilaymiz. Assalomu alaykum. Olov fazanda ko'rsatuvining 78-chi mavsumi ikkinchi ishtirokchisi bo'laman. Ismim Dilafruz. Ayrim sabablarga ko'ra kecha ishtirok eta olmadim. Albomni yuvish uchun bugun qizlarimizni o'zim mehmon qilmoqchiman. Bozorlik qilishni boshlaymiz. Terligimiz uchun birinchi shakar olib olamiz. Endi margarin olib olamiz. Endi go'sht olib olamiz. Assalomu alaykum. Bizga 600 gram go'sht bersiz. Lahm go'sht bering. Lahm go'sht bering. Yarim kilo bering. Endi asosiy taomimiz uchun yodra olamiz. Tovuq go'shtidan yodra 600 gram bering. Endi moy olamiz. Qaymoq bering bo'lmasa. Sizlik faqat. Rahmat. Endi taomlarimiz uchun magiz ravonlardan olamiz. Endi asosiy taomimiz uchun birinchi navbatda mana bu ziravorimizni magiz ravonlardan olamiz. Endi sho'rvamiz uchun burisidan olamiz. Men har doim magiz ravonlaridan foydalanaman. Taomlarim shirin va mazali chiqadi har doim. Mana endi salatimiz uchun no'xatdan olamiz, yashil no'xatdan. Salat uchun dudlangan go'sht olamiz. Shirinligimiz uchun kakao olamiz. Bugun qizlarimizni Piala Gold choylari bilan mehmon qilmoqchiman. Men bugun Piala Gold choylaridan qora choyni olaman, chunki ko'k choy uyimda borligi uchun sotib olmayman. Endi mana shirinligimiz uchun pechenye sotib olaman. Endi shirinligimiz uchun творожный сироп olamiz. Shirinligimiz uchun sливка olamiz. Salat uchun va ovqat uchun pomidor olamiz. Bozorligimni tayyorlashga 15 daqiqa vaqt ketdi. Endi shirin taomlar. Bozorlik qilish uchun 15 daqiqa vaqt ketdi. Mana endi uyga borib, shirin mazali taomlarni tayyorlaymiz. Odatda uyimizda bozorlikni dadam bilan oyim qiladilar. Men hech ham bozorlik qilishga chiqmasdim. Bugun birinchisi bo'ldi, mustaqil bozor qilishimni. Lekin bu menga juda ham yoqdi. 15 daqiqada biroz qiyinchiliklari bo'ldi, buni ham o'ziga yarasha. Lekin harakat qilsa bo'ladi. Ulgurmayman deb o'ylagandim, ammo lekin uddaladim. Na bo'ldi nigorom, na bo'ldi nigorom. Iya, boshladikmi? Yana bir bor assalomu alaykum. Bozorliklarni ham qilib kelib oldik. Mana endi
shirindan shakar ovqatlarimizni tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib men shirinlikni boshlayman, chunki shirinligimiz muzlatkichda qotish kerak bo'lganligi uchun birinchi uni tayyorlab olishimizga to'g'ri keladi. Ishimizni birinchi bo'lib pechenyeni maydalab olishdan boshlaymiz. Pechenyelarimizni ham maydalab oldik. Ana endi kakao bilan aralashtiramiz. Mana quruq massalarimizni ham aralashtirib oldik. Ana endi sariyog'ni ertamiz. Mana sariyog'larimizni ham eritib oldik. Endi quruq massamizga solib aralashtiramiz. Mana massamizga aralashtirib oldik sariyog'ni ham. Ana endi qolpimizga solamiz. Mana endi qolpimizdagi massamizni yaxshilab tekislab olamiz. Mana qolipimizga ham joylab bo'ldik. Ana endi uning kremini tayyorlashni boshlaymiz. Endi bizga tvorogli pishloq kerak bo'ladi. Endi qaymoq solamiz. Mana endi shakarimizni solamiz. Ana endi 3 dona tuxumni chaqib solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana endi masalliqlarimizni mikserlab olamiz. Voy, sovurib ketdi. Mana endi shirinligimiz ichiga vanilin solamiz. Mana massamizni mikserlab ham oldik. Ana endi qolipimizga solamiz. Mana kremimizni ham solib oldik. Ana endi 180 gradusda 25 daqiqaga pechga joylab olamiz. Shirinligimizni pishirishga qo'yib qo'ydik. Ana endi biz suyuq ovqatimizni tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi o'rinda go'shtni maydalashdan boshlaymiz. Go'shtimizni to'rtburchak shaklda to'g'rab olamiz. Mana go'sht to'g'rab oldik. Ana endi piyoz to'g'rash boshlaymiz. Bu
Kozum yoshlanib ketdi. Kozum yoshlanib ketdi. Yozma. Mahsulotlarimizni to'g'rash jarayonida qozonimizda tagini yoqib, ichiga yog' solib olamiz. Mana yog'imizni ham solib oldik. Endi mahsulotlarimizni to'g'rashni davom ettiramiz. Qaram pirimizni ham to'g'rab olamiz. Ana endi sariq bulg'or qaram pirimizni ham shu shaklda to'g'rab olamiz. Yog'imiz ham qizib oldi. Go'shtlarni solib qovurishni boshlaymiz. Ana endi sarimsoq piyozlarimizni ham maydalab to'g'rab olamiz. Go'shtimiz o'zidan soklarni ajratib yaxshilab qovurilyapti. Go'shtimizga yana ham yaxshi ta'm berish uchun chasang solib olamiz. Mana go'shtlarimiz ham qovurilib bo'ldi, endi piyozni qovurish boshlaymiz. Mana endi mani yig'latgan piyozni bir qovurib dodini bering. Ovqatimiz uchun bir dona pomidorni ham maydalab to'g'rab olamiz. Keraksiz joylarni olib tashlaymiz. Maydalab to'g'rab olamiz. Ana endi sabzimizni ham solib qovurib olamiz. Sabzimizni solib qovurilgunigacha biz keyingi asosiy ovqatimizni go'shtlarni tayyorlab olamiz. Tovuq go'shtini sanchqi yordamida marinovkaga tayyorlab olamiz. Ana endi qovurilayotgan massamizga pomidorni ham solib qovuramiz. Mana endi tamamimizga tabga ko'ra tuz solib olamiz. Mana ovqatimizni barcha mahsulotlari qovurilib oldi. Ana endi unga kerakli miqdorda suv qo'yamiz. Ana endi ovqatimizga bulg'or qaramtirlarini, vitaminlarni yo'qotmasligi uchun suv quyilib bo'ldi. Mana endi solamiz. Choramizga yana ham shirin maza berish uchun jo'xorlarimizni solib olamiz. Bitta-bitta terib olamiz. Mana endi tovuq go'shtlarimizga mayiz ravonlardan solib marinovat qilib olamiz. Biz tovuq go'shtimizni mayiz ravonlarning maxsus qopchalari yordamida pishirib olamiz. Hozir ozginadan so'ng sizga buni qanday ishlatishni ko'rsataman. Ana endi ovqatimizga ziravonlardan solib olamiz. Mayiz ravonlarimiz sovug'imizga ajoyib ta'm berishi uchun uni aralashtirib olamiz. Mana marinovkamizni ham tayyorlab oldik. Endi bunga maza kirib turishi uchun bir chetroq qo'yamiz. Suyuq ovqatimizga kartoshkasini to'g'rab solib olamiz.
qolgan kartoshkamizni qaynab turgan cho'ramizga solib olamiz. Endi qizlarimiz kelguncha salatdan tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi navbatda bizga kerak bo'ladi bodringni somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Ulug'or qaramparni to'g'raymiz. Buni ham somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Dudlangan go'shtimizni ham somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Pomidorimizni ham somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Buni ichidagi suvli joyini olib tashlaymiz. Salatimiz uchun endi ko'katlardan ham to'g'rab olamiz. Salatimiz uchun bitta chesnok donasini to'g'rab solamiz. Endi salatimizga tabga ko'ra tuz solib olamiz. Salatimiz uchun o'simlik yog'ini qizdirib olamiz. Mana yog'imiz qizib oldi, endi uni salatning ustidan quyamiz. Endi konservalangan navqatni ham ustidan solib olamiz. Mahsulotlarimizni barchasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Shoshilganimdan soya solishni unutibman. Ana endi 2 qoshiq soyani ham solib yuboramiz. Mana salatimizni ham tayyorlab oldik. Ana endi qizarganidan keguncha buni muzlatkichga solib qo'yib qo'yamiz. Ana endi asosiy tovuqli taomimizni pishirib olishni boshlaymiz. Unda birinchi navbatda barcha mahsulotlarimizni yarim osh shaklida to'g'rab olamiz. Boshladik. Qaramparimizni ham to'g'rab olamiz. Ana endi pomidorlarimizni ham to'g'ri shaklda to'g'rab olamiz.
uchun barcha mahsulotlarni to'g'rab oldik. Ana endi yana magiz ravonlardan foydalanamiz. Endi esa masalliqlarimizga shirin ta'm berish uchun qaymoqdan sovolamiz. Magi qopchalardan foydalanish vaqti keldi. Barcha mahsulotlarimizni qopchamizga joylab olamiz. Ana endi buning ustidan tovuq go'shtlarimizni ham terib olamiz. Barcha mahsulotlarimizni qopchamizga joylab oldik. Ana endi buni og'zini yopib qo'yamiz. Ana endi tovuqli taomimiz ham tayyor bo'ldi. Buni 180 gradusga 50 daqiqaga gaz pechiga qo'yib olamiz. Oshxonadagi oxirgi ishimiz shirinligimizni yakunlab qo'yamiz. Unga birinchi navbatda shakarni eritib olamiz. Eritishdan boshlaymiz. Mana shakarimizni ham eritib oldik. Ana endi unga yong'oqlarimizni solamiz. Mana endi tayyor massamizni qotirib olgan cheesecake ustiga qo'yib olamiz. Mana cheesecake'imiz tayyor bo'ldi. Buni muzlatish uchun muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Sho'vamizga yana ham yaxshiroq ta'm berish uchun Maggi'ning go'shtli ziravoridan solamiz. Va sizlarga ham tavsiya qilaman. Mana oshxonadagi barcha ishlarimni tayyorlab ham bo'ldim. Mana endi qizlarni kutib olishga tayyorgarlik ko'ramiz. Oshxonada 2 soat davomida ishlash biroz qiyinlik qildi menga, chunki har doim alohida yolg'iz o'zim 2 soat davomida oshxonada ishlamaganman. Ishlagan bo'lsam ham bitta yoki ikkita taom tayyorlaganman. 4 xil taom tayyorlamaganman. Shuning uchun biroz vaqt masalasi qiyinchilik tug'dirdi, lekin barchasiga ulgurdim. Oshxonada shirinlik tayyorlashga biroz qiynaldim, chunki undagi karamelni tayyorlash biroz qiyinroq ekan. Shirinlik o'zim xohlagandek chiqdi. Biroz kamchiliklarni hisobga olmaganda, bugungi tayyorlagan taomlarimdan ko'nglim to'ldi. Piala brendida endi ko'k choy ham bor. Qizlarimizni damlab oldik. Endi qizlarimiz tomon yo'l olamiz. Oltin kuzning 7-chi kuniga ham yetib keldik. Assalomu alaykum. Sevimli telekanalda Olib Pazan reality show'sining 78-ci mavsumu va biz ikinci ishtirokchi Lafrosxonning xonadonlarida mehmondamiz. Assalomu alaykum qizlar. Assalomu alaykum. Sizlarni hammanglarni shu dasturxon to'ldirib o'tirganingizni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Kayfiyatingizlar? Yaxshi. Juda ham yaxshi. Kayfiyatingiz yaxshi bo'lsa, uje vaqtam o'tyapti. Boshlaymizmi? Qoningizni ochib ketgandir hammanglarni.
Juda ham yaxshi. Dilafruzxon, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Charchamadingizmi? O'zim o'rgilay sizdan. Keling yonimga. Bo'ylaringizga bo'yti bor. Voy, dadchi balansiz. Keling, dorot turing. O'zim o'rgilay sizdan. Xormen, Dilafruzxon. Marvalik. Shunaqa balanmilar yo. Mamdaro gaplashsabmi-kina siz bilan? Xo'sh, bilan qoyla tutishadingiz. Sizlarning kelishlaringizga barcha ovqatlarni tayyorlab qo'ydim. Yashang. To'rtta taomni qoyladingiz. Shunday. Uzum o'rgili bir axborot beringchi. Necha soatda tayyorladingiz, necha pul sarfladingiz? Ovqatlarni bozorlik qilishimga 15 daqiqa ketdi. Xo'p. Undan tashqari ovqatlarni tayyorlab olishimga 2 soat vaqt sarfladim. Va necha pul boshlab edingiz? 399 000. Juda ham yaxshi. Eblatsiz, yashang uzum o'rgili sizdan. Hammasi tayyor bo'lsa, siz borib bemalol soatga tayyorgarlik ko'ringmi? Siz soatingiz olib kelguningizcha, men o'zim sizlarga piyola go'l choylardan quyib, o'zim bugun sizlarga xizmat qilaman uzum o'rgili. Sizga o'z ruxsat, bora qoling o'zalim. Xo'sh, qizlar, bugun men sizlarga o'zim bir choylardan quyib beray. Mani qo'limdan ham choy ichinglar. Mani bugun cho'ti davlan ham oshdi, shuning uchun ko'k choy ichar ekamiz, baraka topsinlar. Qorasidan ham quyibdilar, ko'kidan ham damlabdilar. Ko'k choy. Olinglar o'zim o'rgilay sizlardan. Ta'mi ham juda ham ajoyib va qizlar shuni aytib o'tishim kerak. Oldin ko'k choy topishga juda ham qiynalardik. Aynan shu kopiyali go'l choyinikini hozirgi kunda azizlar bemalol sotuv do'konlaridan olishingiz va xarid qilishingiz mumkin. Qizlar, olinglar, ichishingiz mumkin. Ungacha soatimizdan kelib qolsa kerak. Men adajonimlar ham kopiyali go'l choyini doim iste'mol qilarlar. Endi ko'k choy chiqqaniga oyjonim davlinalari bor, ko'k choy ham chiqqaniga xursand. Ayniqsa qorada ham o'zgacha ta'mi bor va yashili ham o'zgacha. Oldin har doim qora ichardim, hozir keyin yashilga to'la qoldim. Ha, foydali. Ko'k choy foydalidi. To'g'ri, olinglar qizlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Keling go'zalim. Marhamat. O'zim o'rgilay sizdan. Olinglar qizlar. Xo'sh, go'zalim, soatimiz nomi? Mehmonbob soat deb nomladik. Mehmonbob soat deb nomladik. Ko'rinish ajoyib. Mehmonlarga mehmoncha soat qilay debsiz-da. Shunday, sizlarga ma'qul keladi degan umiddaman. Hozir yeb ko'r bilamiz, ta'miga baho beramiz. Siz bemalol ikkinchi taomga tayyorgarlik ko'ravering. Biz esa yeb ta'miga baho beramiz. Qizlar, olinglar. Sizlarga yoqimli ishtaha, men esa ikkinchi taomga tayyorgarlik ko'raman. O'zim o'rgilay, bora qoling. Yashang. Olinglar qizlar. Xo'sh, qizlar, ta'miga baho beramiz, go'zalim. Salat juda ham chiroyli to'g'ralibdi. Menga yoqdi. Bormi kamchiligi? Kamchiligini kadr ortida aytaman. Kamchilik kadr ortida siz nega endi shu yerda ayting? Eshitaylik. Nega endi fikringizni bildirishga qo'rqyapsizlar? Bildiringlar fikringizni. Yog'i sal ko'proq. Yog'i sal ko'proq. O'zimga yo'q qo'shilgan, to'g'risini yo'q qo'shilganini ham bilmadim. Yo'q qo'shilganmi menga? Bulgarskiy qovurganda aniq ko'proq. Qovurilmagan. Bulg'or qalampiri Ko'proq, sizga ko'proq. Menimcha bulg'or qalampirini qovurmadilar? Yo'q, yog'i quyganda ustiga. Yog'i ko'proq. Tushunarli. Qolgani? Qolgani hammasi joyida, chiroyli to'g'ralgan. Yoqimli ishtaha, go'zalim, oling. Ustoz, so'zga kiring. Shu bulg'or qalampiri sal ko'proq bo'lgan menga. Xo'p, u bu soat oldin tayyorlab ko'rganmisiz? Yo'q. Birinchi marta yeb ko'ryapsiz. Balkim bulg'or qalampiri shunaqa ko'proq sonlar, go'zalim. Shu menga yangilik bo'ldi, qilib ko'raman. Va siz uchun bulg'or qalampirini kamroq solganlarida yana ham yaxshi bo'lardi deb o'ylaysiz. Qolgani to'g'ralishi, tuzi ta'mi yoqimli ishda. Xo'p, go'zalim, oling. Men hali men unaqa soat yeb ko'rmagandim. Menga yeb ko'rdim, juda ham yoqdi. O'z sabzavotlarni juda ham yaxshi ko'raman. Uyga borsam shunaqa salat tayyorlab beraman farzandlarimga. Birinchi marta yeb ko'rdingiz, siz uchun yengillik. Menga yoqdi. Qolib qolgan ishtirokchilar aytishyaptiki, bulg'or qalampiri ko'proq va yog'liroq bo'lib qolgan. Ko'proq menga yoqadi-da, men sabzavotlarni yaxshi ko'raman. Ko'proq nima bo'lsa ham yeyaveraman. O'zim o'rgilay sizdan. Mana shunaqa yaxshi ko'raman-da jaydar qizlarni. Oling yoqimli ishtaha. Xo'sh, go'zalim, salatlari juda ham yoqdi. Masalliqlar bir-biriga uyg'unlashgan, ham vitaminga boy salat bo'pti. O'zi bulg'or qalampiri vitaminga boy salat, yoshartirish xususiyatiga ham ega. Juda ham yoqdi. Yoshartirish o'tirib olib faqat bulg'or qalampirini yeyman, bo'lmasa rostdan yoshartiradimi? Yoshartiradi. O'zi yorsiz-ku.
Bundan keyin bu menimcha bu ko'rsatuvdan keyin bulg'or qalampir narxi anchaga ko'tarilsa kerak. Bek quloqim yetmaysizmi go'zalim? Mayli, qolgan kam kosti yo'q. Yo'q, yaxshi. Juda ham yaxshi. Sizlarga yoqimli ishtaha yechib davom ettirishingiz mumkin. Men esa navbatni ikkinchi davom ettiraman. Salat olib kirdilar. Tortirishlari chiroyli. Menga yoqdi. Mazasi, vitaminlarga boy salat bo'ldi. Kamchiligi yo'q. Bu salatni birinchi marta yeb ko'rdim. Menga yoqdi. Mehmonbob salatlari juda ham chiroyli to'g'ralgan, bir-biriga uyg'unlashgan, ta'mlari ham yaxshi va sabzotlarga boy bo'lgan. Menga yoqdi. Kamchiliklari yo'q. Menga biroz yog'liroq keldi, lekin buni kamchilik deb hisoblamayman. Menga yoqdi. Yosh bo'lishiga qaramay shuncha harakat qildilar. Mehmonbob salat tortilishi ajoyib. Faqat sal bulg'or qalampir ko'payib qoldi. Ajoyib. Zo'r. Kamchiligi yo'q. Mehmonbob salatlari juda ham ajoyib bo'pti. Vitaminlarga boy salat bo'pti. Menga juda ham yoqdi. Bulg'or qalampirlari juda ham menga yoqdi, chunki u vitaminlarga boy mahsulot hisoblanadi. Salatim o'zimga juda ham yoqdi. Ta'mlari ham, shakllarini ham bir xil to'g'radim. Undan tashqari ta'mlari ham o'zimga yoqdi. Xush kelibsiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Voy dod. Nimalar qo'yib tashadingizmi? Shuni qaynoq qiringa. Ay, qulupiga oling. Nomi nima buni? Buni nomini nomlamadim. Sizlar nomlashlaringizni xohladim. O'zlaringiz tatib ko'rib, keyin shunga qarab baho beramiz. Albatta. Nomni ham shunga qarab berarmiz qizlar hozircha. Yoqimli ishtaha. Hozir birim ketib qolgan uchun jo'xorlarni ko'rib olaychi, bizda nimalar bor ekan bunda? Hozir ketdi. Ham ajoyib chiqotdi. Xo'sh, go'zalam, adashmasam, magiy ziravorlardan foydalandingiz? Ha, xuddi shunday. Shuning uchun ham hidlari boshqacha chiqyapti. Ay, o'zim o'rgilaydi sizdan-da. Yashing. Xo'sh, qizlar, ichamiz. Hammamizga vazifa yuklatildi, nom beramiz, chiroylikkina siz bo'lsa bor, uchinchi taomingizga tayyorgarlik ko'ring. Xo'p, bo'ladi. Bora qoling, o'zlar. Qizlar yoqimli ishtaha. Olinglar. Sal achchiqroq chiqqan. Matisiz, mana eshitasiz. Menga sal achchiqlik qildi. Achchuli qildi. Nimani hisobiga deb o'ylaysiz? Murch ko'proq ishlatgan biladimi? Murch. Murch achchiq shu darajada chiqishi mumkinmi? Ko'proq sosa chiqadi. Rostami? Qop ko'rinishi boshqasiga go'shtlari qanaqa pishibdi, kartoshkasi? Go'shtlari rosa yumshoq chiqibdi, kartoshkalari ezilib ketibdi. Xo'p, tushunarli. Xo'sh, ta'miga baho beramiz. Menga sal sho'rli qildi, ham achchiqroq. Hamatchiqa. Lekin go'shtlari yumshoqini pishibdi. Qo'yani ko'rinishlari, ko'rinishlari juda ham chiroyli. Sal sho'rli qildi, sal achchiqroq. Tushunarli. Oling go'zalim, yoqimli ishtaha sizga. Agar achchiq yaxshi ko'rsangiz, davom ettirishingiz mumkin. Ustoz, ham sho'r, ham achchiq yeganim uchun menga yoqdi. Rostami? O'zim o'rgilayman. Uni gap tutmayman sizga. Oling, yoqimli ishtaha. Bizga berilgan vazifani a'lo darajada bajarib, bu taomimizning nomini garmdorli sho'rva deymiz. Azizlar, sizlarga ham tavsiya qilgan bo'lardim, chunki ta'mi juda ham ajoyib va menga shaxsan menga juda ham yoqdi. Navbat esa 3-chi taomga. Garmdorli sho'rva deb nom berdik biz, chunki juda ham achchiqqina bo'pti. Keyingi safar tortganlarida garmdorisini yoniga qo'yib bersalar juda ham yaxshi bo'lardi. Sababi kimdir achchiq yomaydi, kimdir yoliydi. Sho'rva biroz sho'r bo'lib qolgan, ranglari go'shtlarli, lekin yumshoq pishgan, lekin suvini ichmadi. Sho'r bo'lib qolganini men kamchilikka kiritaman. Garmdorli sho'rva yaxshi, chiroyli olib kirdilar. Faqatgina tuzlari rosa ham o'tkir bo'lgan. Shu sababli menga yoqmadi. Garmdorli sho'rvani tuzlari sal o'tkirroq bo'lgani sababli men buni kamchiligiga olaman. Garmdorli sho'rva ham mazali, bu ham yoqdi. Men achchiq va sho'r yeganligim uchun menga unchalik kamchiligi bilinmadi. Menga yoqdi. Garmdorli sho'rvalari yoqdi, faqat menga sal achchiqroq tuyuldi. Achchiq hisobiga sho'rligi bilinmadi. Hammaning tabi har xil. Kimgadir achchiq, kimgadir sho'r ovqatlar yoqadi. Men uchun achchiq ovqat juda ham achchiqli qildi. Buni kamchilikka kiritamiz. Qizlarimiz men tayyorlagan suyuq taomga garmdorli sho'rva deb nom berishibdi. Ular to'g'ri nom tanlashibdi. Chunki haqiqatan ham sho'rvaga garmdori solgandim, ammo hech kimga aytmagandim. Ta'mi o'zimga juda ham yoqdi. Men o'zim achchiqni yaxshi ko'rganligim uchun achchiqligi menga unchalik sezilmadi. Keling, go'zalim. Mana, marhamat. Bu asosiy taomimiz, tovuqli taomimiz ham tayyor bo'ldi. Yashang, o'zim o'rgilay sizdan.
güzelim, tavamız nam. Bu ne uzun sapmıyız mı şıkkı? Yok, bu ya bir vazifesi mi bize gel? Bu tavukluydum, ne madem ne olmadı? Bunu hem margi zirabarlardan faydalanacağım. Ve elbette margi paketçelerden hem faydalanıp bunu peç yardımıyla pişirip aldım. Çünkü mazali yok şovattı. İşte hem açılı şahsen bana. Hoş güzelim, şirliğiniz tayyar mı? Tayyar. Ben her deyim, Allah'a da sual veririm. Şirliğiniz tayyar mıydı? Çünkü yakış görmen cayım diyor mu ana? Mali, bize bunu yiyip tamı gibi haber almış. Siz bunu şirliğiniz gibi tergelik olurdu. Hop güzelim, bara kalın. Kızla Ali'yle yakınmış da ha? Ne? Kırıyla bize benim alal. Sen cim mi kaldıyla? Şuna kadar mazali çıktı mı? Yapıram mıyım kaldıyla? Yapırın güzellik. Hafkada pişirirken esasi tamamen kuruluşlar yakışı. Çıralı yapıp kırdılar. Tavuklar hem yakışı pişirdi. Lekin bulgar kalampırını arası köp işlet geldi. Benimce bulgar kalampırını hamisi aldığın salakken köp işlet geldi o değil. Tekin bize kere edildi. Mali ku yaş verişek ya bulgar kalampırı. Yuri vitamin güzelim. Kogeller tuzu tamın için. Kogeller yakışı tuzlar hem caydı. Yakım işte ha güzelim. Ustaz? Uzun morgili, kırın sözge. Tuzlar caydı. Yakışı. Bağ mı kemçili? Yok. Ne geliyor kemçili? Kemçili yok. Yakışı. Belki bağırdır karab kurin. Fiyoz. Gördünüz mü? Ben siz şu gözünüzden, karışınızdan bile olma. Kızla şu neti buçum gerek. Hazır da yakışı yakışı deyip durup, kegin interviyo da etilediğin yoksa kabul olmuydu. Etürün. Etürün uzun morgili. Fiyozlar kopup koyun. Aldı yap görgen misin de katan? Yok, yap görmeyeyim. Belki yeni şu soru veriyorum. Belki piyazı kuprağı buluş gerekiyor. Mıdı bu iyisiz? Piyazı kupluğu ben yokmadı. Piyazı kupluğu sizge yokmadı. Çünkü koyun tuzu tamı? Cahide. Yokum işte. Hoş. Bence yoktu. Mazası yakışı. Şu. Piyaz tırıyı bu koyun. Belki şuna kadar pişirirler. Ligi. Ben koşunu yedim. Mazı kılıp de ki yandaki bulgarı bulan piyazı ne kadar? Homra. Yomadınız. Yomadım. Lekin gözü yumuşakını mazali. Piyazı kupluğu kıldı mı? Ha, piyazı iyi. Bulgar kalampiri hem köpülü kıldım. Belki mi köp olur? Belki mi köp olur? Ha, koşuna leke yumuşakını mazak yedim. Yakın işte ha kızım. Asosiy tavamları cüdeyen mazali çıkan. Fakat kartoşkalarını sal yeriyor. Ham şakil yıkılıp doğru gelirdi. Bundan hem çırağıyla çıkardı. Öyleyim, korunuş. Hazır kartoşkası bekilip koyan. Anıkaların üstünde. İnce korunmagan. Ha, demoqchisiz ki, bulg'or qalampiri va piyoz ko'pligini hisobiga kartoshka ko'rinmay qolgan demoqchisiz. Kattaroq to'g'raganlarda ko'rinib ajralib turardi demoqchisiz. Tushunarli. Qolib qolgan tuzi tami? Tuzi tamlari joyida yaxshi hammasi. Juda ham yaxshi. Qizlar qolgan fikrlar yana kameralarda qolgan yog'iz qolganini bildirasizmi? Men sizni albatta mazza qilib shirinlikka beraman. To'g'li taommi yeb ko'rdim. Juda ham go'shtlari yaxshi pishgan. Yondagi garniri unchama yoqmadi. Garnirida piyoz bilan bulg'orsi xom bo'lib qolgan. Shu sababli go'shtni yedim, lekin yondagisini yomadim. Buni kamchiligiga kiritamiz. To'g'li taom juda ham chiroyli olib kirdi. Tovuqlari rostiga ham yaxshi pishgan. Faqatgina o'sha piyozlari ko'p bo'lib qolganligi sababli menga sal boshqacha tuyuldi. Ahamiyat berishlarini xohlardim. Piyozlari va bulg'or qalampirlarini kamroq ishlatsa bu taomga. Chunki bu taomda piyozlar pishmay qolgan. Piyozlari va bulg'or qalampirlari pishmay qolganini men kamchilikka kiritaman. Tovuqli taom ham ajoyib, ya menga yoqdi. Faqat sal piyozi ko'payib qoldi. Piyozi ko'p bo'lgan kamchilikka olmaymiz. Bu bo'lib turadigan holat. Tovuqli taomlari juda ham ajoyib chiqqan. Faqat uni kamchilikka kiritmaymiz, lekin kartoshkalarni sal yiriroq holatda to'g'raganlarida bundan ham chiroyli chiqardi. Buni kamchilikka kirgizmayman. Tovuqlari yumshoqqina. Tuzlari ham joyida. Ko'rinishlari ham ajoyib. Tovuqli taomni tatib ko'rdim. Menga juda ham yoqdi. Tuzlari ham, tovuqi ham juda ham yaxshi pishgan. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, uzum o'rgili voy do'at nima bilan qo'llab tashadingiz? Bu snickersli cheesecake. Snickersli cheesecake. Voy do'at, u tarelkam og'irgin ekan, qizlar mazaliga o'xshayapti, olinglar. Marhamat. Ich to'li nimalar bor buning ichida? Chut og'irgin o'xshayapti-da, qizlar chut ishta ham shunaqa ochilib ketib, piyolgol choylar bilan mazza qilib ishlashirli bo'pti o'zi ham. Xo'sh, azizlar, endi bu go'zallik hammamiz yonimizdan joyladilar.
Qo'sh qizlar yoqimlishda ha hammalarga olinglar. Mazaliga o'xshatib o'z netimi og'irligini ko'rib, ana bukib yeyiladi degan shirinlik bo'ladi, o'shanga o'xshatib. Shuncha ishtaham ochilib ketdi. Olinglar, oling go'zalim. Bu nomi nima dedingiz? Snickers cheesecake. Voy o'zim o'rgilaydi. Oling. Qizlar, bitta narsani aytib o'taman. Agar vaqtimiz taom pishirishda vaqti agar azgina ko'proq bo'lganda, bu cheesecake yana ham qattiqroq qotganida ishoninglar, shirinlik juda ham ajoyib bo'lardi. Men kecha ham mazali shirinlik yedim, bugun ham. Xo'sh, Dilafroz, endi xormang go'zalim. Onson ekanmi? Yaxshigina qiyinchiligi bor. Yaxshigina qiyinchiligi bor. Hali turmushga chiqmagansiz? Yo'q. To'g'rimi? Xo'sh. Turmushga chiqish fikri nima bo'yapti? Hali cho'ylab ko'rmadim. Hali cho'ylab ko'rmadingiz. Bugundan keyin o'ylab ko'rasizmi? Balki. Manimcha, eblasa bo'ladi, to'g'rimi? Manimcha shu kamera oldida turganingiz uchun hayajonim kuchliroq bo'ldi. Shunaqami? Uyda taomlar tayyorlab turasizmi? Albatta. O'zim o'rgilay sizdan. Yashang. Xo'sh, bu shirinlikni oldin tayyorlab ko'rganmisiz yo'qmi? Yo'q, avval tayyorlab ko'rmaganman. Birinchi marta tayyorladim. Birinchi marta. 2 soat vaqt kamlik qilganligi uchun shirinlik emas, unchalik yaxshi qotmadi. Agar bundan da ko'proq vaqt bo'lganda, bundan ham yaxshiroq bo'lardi. Men qo'shilaman, shuning uchun buni aytib o'tdim. Snickersli cheesecake'lari juda ham chiroyli, tortdilar. Juda ham mazasi shirin, lekin ustidagi karamelini shakarni yaxshilab eritib, keyin solganlarida juda ham chiroyli bo'lardi. Ustidagi shakar yaxshi erimagan, ustiga qo'yorganlar. Men tatib ko'rganimda shakar erimaganini sezdim. Snickersli cheesecake'i olib kirishlari juda ham chiroyli bo'ldi. Ustlari bezatishlari ham yaxshi. Snickersli cheesecake'da karamellar yaxshi erimagan. Shundan yeyishga sal ozgina qiynaldim. Snickersli cheesecake ham mazali chiqdi. Ko'rinishi, olib kirilishi ham ajoyib. Ustidagi karamellari ham zo'r. Shakar erimaganligi bu kamchilikka kirmaydi. Snickersli cheesecake'lari vaqt yetmaganligi sababli yaxshi qotmagan ekan. Keyin karamellari ham shakarlari yaxshi erimagan. Shakarlari yaxshi erimaganligi sababli mazasiga ta'sir qilgan. Lekin buni men kamchilikka kirizmayman, chunki vaqtlari kamida cheesecake ancha vaqt ketadi-da tayyorlashga. O'shaning uchun. Snickersli cheesecake menga ko'proq yoqdi, o'zimga. Birinchi marta tayyorlab ko'rganligim uchun ham ta'mi yangicha bo'ldi men uchun. O'qiysiz? O'qiyman. Qatta o'qiysiz? Siz ham qiziqdim qatta o'qishingizga. Qatta o'qiysiz, go'zalim? Nizomiy nomidagi pedagogika universitetining xorijiy tillar fakultetida 4-chi kurs talabasiman. O'zi gapirish talaffuzingizdan ham bilinib turibdi, go'zalim. Yashang. O'zim o'rgilay, sizni o'qishingizda, hayotingizda omad tilayman. Qaysi taom pishirishga qiynaldingiz? Ko'proq. Ko'proq? Shirinlikni pishirishga. Shirinlikda qiynaldingizmi? Rostdanmi? Qolgan taomlardachi? Qolgan taomlar yaxshi. Lekin shuncha qiynalgan bo'lsangiz ham, yuzingiz yorug' bo'ldi. Shirinlik haqiqatdan ajoyib chiqqan. Buni ketayotganda hisob berasiz. Mana shunaqa odat bor, hamma biladi. Yaxshi chiqqan shirinlikni albatta sabr qilib, men olib ketaman uyimga. 10 balli sistemada Dilafrizxonga 7 ball qo'yaman. Yuqorida aytib o'tgan kamchiliklarni hisobga olib. Mendan xafa bo'lmasinlar, kelajakda bu kamchiliklarni to'g'rilasinlar deb aytdim. Lekin 2 soat ichida shuncha ishga o'girish juda oson emas ekan. Men o'zim kecha mehmon kutib bildim. Ularga kattakon rahmat aytaman Dilafrizga. 10 balli sistemada 7 ball qo'yaman. 10 ballik sistemada 10 ball qo'yaman. Mehmondorchilik uchun rahmat. 10 ballik sistemada ularga 9 ball qo'ydim. Sababi garmdorli sho'rvalari juda ham achiq. Qolgan barcha taomlar menga juda ham yoqdi. Dilafrizxonga bugungi mehmondorchilik uchun kattakon rahmat. Men o'zimga ball qo'ya olmayman. Bahona qizlar berishadi. Dilafroz, bugungi 4 xil taom uchun har doimgidek o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Taom ayniqsa, yana har doimgidek shirinlik uchun alohida bildiraman. Kular yuzli bo'lganingiz uchun, shartta-shartta javob berib, shartta-shartta shustri qiz bo'lganingiz uchun yana bir marta rahmat aytaman, chunki ko'pchilik qizlar hayajonlanib gapira olmayman, qiynab yuborishadi. Yo'q, bugun Dilafroz hammasini qoyillatdilar va bundan keyingi ishlaringizda omad, kelajakda esa eng chiroyli baxt tilab qolaman sizga, go'zalim. Xo'sh, ertaga biz kim uyda mehmondamiz? Ziyodaxon. Ertaga biz qayerga qarab yo'l olamiz, Ziyoda? Bo'stonliq tumani Soyliq qishlog'iga. Ertaga biz Bo'stonliqqa qarab hayyo hang deb ko'ramiz ertaga go'zalim nimalarni qo'yilatar ekanlar. Ertaga qizlar mening uyimda mehmon bo'lishadi. Mehmondorchilik uchun yaxshilab tayyorgarlik ko'raman. Biroz hayajonlanyapman, chunki ko'rsatuvda birinchi marta qatnashishim hayajon bosyapti. Qizlarimizni chiroyli kutib olaman degan umiddaman. Azizlar, sezib turganingizdek, bugungi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bizdan uzoqlashmang, chunki ertaga bizda ajoyib voqea bo'lishi aniq, chunki biz ertaga Bo'stonliqqa mehmonga ketamiz. Hozircha esa xayrlashamiz. Men har doimgidek oilangizga eng chiroyli baxtni va xotirjamlikni tilagan holda hozircha xayrlashaman. Xayr aytinglar.
murakkab kun desam ham bo'ladi bugungi kunni. Men uchun qanaqadir sinovli kun bo'ldi. Men uchun esda qolarli va hayajonli kun bo'ldi desam ham bo'ladi. Bugungi kun uchun meni qadr ortida yordam berib, qo'llab-quvvatlagan barcha yaqinlarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat.